Yengil Atletika Federatsiyasi tomonidan doimiy ravishda yangi nafas ommaviy yugurish musobaqasi o'tkazib kelinishidan xabaringiz bor. Mazkur turnirga qiziqish esa yil sayin ortib bormoqda. 8-fevral kuni Yengil Atletika Federatsiyasida o'tkazilgan matbuot anjumanida navbatdagi yirik 6-Toshkent xalqaro marafoniga tayyorgarlik jarayoni haqida ma'lumot berildi. Rag'bat miqdori oshganini Anjumanda so'z olgan federatsiya raisi o'rinbosari Kamoliddin Usmonovning ta'kidlashicha 2024-yilda marafon ishtirokchilarining geografiyasi kengayib, 40 ga yaqin davlatlardan sportchilar kelishi kutilmoqda. Shuningdek, tashkilotchilar musobaqada ishtirok etadigan sportchilar sonini 5000 dan oshishini aytib o'tishdi. 6-bor tashkil qilingan Toshkent xalqaro marafonini oldingi marafonlardan birinchi navbatda farqini gapiradigan bo'lsak, albatta bu yerda o'sha tadbir ishtirokchilari bilan bog'liq sababi olimpiya yili va ko'plab sportchilar aynan litsenzion musobaqalarda ishtirok etishadi va ushbu marafon litsenzionligi o'sha xalqaro sport jamiyatida mazkur marafonga bo'lgan e'tiborni oshiradi. Bundan tashqari avvalgi marafonlarga nisbatan sovrin jamg'armasini 2 baravardan ziyodroq miqdordagi oshishi bilan bog'liq. Bu esa o'z-o'zidan albatta sportchilar va havaskorlarni mazkur tadbirda ishtirok etishini qiziqishini ortishiga olib keladi va bu bilan biz birinchi navbatda o'sha marafonda ishtirok etadigan xalqaro toifadagi xalqaro sportchilarni ko'lamini kengaytirish bilan tashqari o'zimizni mahalliy sportchilarimizga demak imkoniyat yaratish, ular bilan bahslashish va ular bilan qanaqadir musobaqalar jarayonida tajriba orttirish imkoniyatini demak yaratgan. Ma'lum qilinishicha 2024-yilda marafonning umumiy fondi 720 million so'mni tashkil etmoqda. Ilk marotaba asosiy mukofotlardan tashqari trassa bo'yicha rekord qayd etgan sportchilarga qo'shimcha bonuslar taqdim etilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, ishtirokchilarga jamoat transporti uchun bepul voucherlar tarqatiladi. Qayd etish kerak, mukofot fondining asosiy byudjeti slotlarni sotish hisobiga shakllantiriladi. Matbuot anjumani davomida yangi mavsum marafon uchun tanlab olingan sport liboslari ham taqdim etildi. E'tiborlisi, ro'yxatdan o'tgan barcha ishtirokchilar 18-fevraldan boshlab har yakshanba Yengil Atletika Federatsiyasi stadionida bepul mashg'ulot o'tkazish imkoniyatiga ega bo'ladi. Eslatib o'tamiz, 6-xalqaro Toshkent marafoni joriy yilning 21-aprel sanasida o'tkaziladi. Unda 42 km masofada klassik, 21 km masofada yarim marafon hamda 3 va 10 km masofalarda yugurish musobaqalari bo'lib o'tadi.